hakimiyatga rahmat, lekin talashib tortishib yurib keldi. Haqiqatni gapirish kerak. Endi bu bor narsa. Hokimiyatga shu elektrosetga azla kiraman keldi. Polvon sochi kiyib o'tirdi. Azla mana hojakamiz aytadilar, Ruqayya degan bir qizim, 11 yoshli qizcha, olamlarga rahmat, payg'ambar o'sha kitobni qizim o'qidi, hammamiz eshitdik. Shu 15 kundan ko'proq muddatda ishdan kelamiz, hammamiz o'tirib 1 soat qizim o'qiydi. Ular tushunmagan joyda o'zim tushuntirib, shu kitobni birgalikda oilaviy birgalikda o'qidik. Keyin o'qib bo'lganimizdan keyin ertasi kuni Bomdod mahallada haligi qizcha turib olgan, yig'idan o'zini bosa olmaydi. "Ha, tinchlikmi bolam?" desak, tush ko'ribdi haligi qizcha. Ruqayya degan qizlari bor ekan, Ruqayya xon degan. Rasulullohning ham qizlari bor-ku Ruqayya. Bu qizcha tushida Rasulullohning hovlilarini supurib turgan ekan-da ko'chada. O'sha kitobda o'qigan suratdagi kiyimdagi kishilar, endi ular sahobiylar-da endi. Tushida ko'ryapti-da. O'tib ketayotib bir-biriga Rasulullohning qizlari deb, Ruqayya deb o'tib ketishibdi. Bu kishi o'sha ostonani supurib turgan ekan, 11 yoshli qizcha. Ertasi kuni turib, shuni onasiga aytib beribdi, shunaqa tush ko'rganini. Qizcha yig'idan o'zini bosa olmaydi. Keyin hojaga, "Ha qizim, sen Rasulullohning qizisan." Ruqayya bu payg'ambar alayhissalomning qizi. O'sha Ruqayya onamizga havas qilib seni men Rasulullohning qizlari deb turib Ruqayya qo'yganman deb. Qarang, 11 yoshli bolani topgan darajasini qarang. Shuning uchun mana shunaqangi bir siyrat kitoblarini o'qisak, nafosat paydo bo'ladi. Bolalarimizni ham tarbiyasi boshqacha bo'ladi. Payg'ambarni tanigan odam ota-onasini boshqacha yaxshi ko'radi. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Mana bugun ulug' kun, Saydulayom, juma muborak bo'lsin barchamizga azizlar. Kunlarning sultoni. Hamma-hammangizga bugungi kuningiz xayrli, barokatli, xursandchiligiga boy bo'lsin azizlar. Mana sizga xudo xolasa soat bizda 8dan 20 o'tyapti ekan. Loyihaga qarab ketyapman mana hozir. Madaminjon qarshiga ketgan, Nishon tumani markaziga. Shu bugun xudo xolasi kiram bilan shalani topib shu talabalarni olib kelib qo'yamiz xudo xolasi sizlar. Duoda bo'lib turasizlar. Bizda havo 3-chi kun mana yomg'ir azizlar. Sovuq. Ali boboni uyg'otganim yo'q, dam olursin sovuqda. Shu yomadim o'zim bilan birga. Zona. Bu tomon kim zavodda yo'lda mana shu zavodga ketadigan yo'l ekan. Hozir biz haligi patologchi ustalarimiz kelgan, shikatirchi ustalar bilmadim hali kelmadi, endi yarim soatda kelib qolsa kerak, xudo xolasa. Mana yuribmiz, mana chiroyli bo'lib turibdi. Mana ustalarga suv, choy olib sekin piyoda ketyapman mana. Hozir aytdi ichimlik suvi yo'q, o'shani bakalashga olib borib beryapmiz, ular choy qaynatib ichishyapti-da nima qilib. Mana u bog'cha, xudo xolasa bu ham birar yilda ishga tushib qolsa shu yerdagi odamlarga yaxshi bo'ladi. Bolalarni uzoqqa bog'chaga bormaydi. Mana mana shu tomondan kelyapman, u kottejlarda mana. Azizlar, mana bugun ham juma kuni qilingan ehsonlarda ajri boshqa kunlarga qaraganda ulug'roq bo'ladi. Shuning uchun bugun juma kuni imkonlaring bo'lsa ehsonlarda bir faol bo'lib ehsonlaringizni qilib qolsalaringiz Alloh roziligi uchun bu juda ham yaxshi bo'ladi azizlar. Bundan tashqari mana Umidjon aka bor,
Mirzo bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin, musofirda. Xabarlaring bor o'tgan safar Sultonxonim opamdan hali gaz plita berib yuborishdi. İkide konfortli gaz plita berdi. Şu Hasan Husanlarga. Mana yana bugün 800 ming so'm pul yuborib qo'yibdi tandir bilan nimaga? Pechkaga. Ko'pchilik so'rayapti, pechka qo'ymaysizlarmi deb. Azizlar, pechka qo'yamiz. Faqat haliga o'tin pechka bor-ku. Mana qish vaqtida qo'yiladi, bahor vaqtida qo'yiladi. Shunaqa pechka qo'yamiz azizlar. Unga endi jicha bor hali remontlar tugagandan keyin joyini chiqarib qo'yamiz chiroyligini qilib. Chunki pechka bor azizlar, pechka bo'ladi xudo xolasa. Keyin endi oshxonani bilmadim endi tandirga mujonaga ham chiqargan ekan. Bir harakat qilamiz endi qani xudo xolasa. Mujon aka, Alloh rozi bo'lsin, ilohim rizo bo'lsin. Mana bugun ulug' kunda mana ihsonlar qilyapsiz. Ajr mukofotlari inshaalloh ulug' bo'lsin. Aziz yana bugun ihson qilishda bir yaxshi tomoni borki, juma kuni qilingan ihsonlarda savobi mana o'tib ketgan bizning yaqinlarimizga, ota-bobolarimizga, qandoshlarimizga shu nimalariga sadaqa-i joriya bo'lib boradi azizlar. Endi azizlar sizlarga bir hikoyani aytib beraymiz sizlarga. Bugun shu juma kuniga to'g'ri keladigan bir ibrat uchun. Faqat bu menimcha hali to'qima hikoya bo'lsa kerak. Bir kuni bir yigit daryo bo'yida o'ylanib o'tirgan ekan. Hayol surib o'tirsa, yonidan bir donishmand chol nuroniy bir soqollarga oralagan bir donishmand chol o'tib ketganini ko'ribdi. Ko'rib, "Keshu insondan bir so'raychi" deb hali donishmand cholga murojaat qildi. "Ota, men kecha bir tush ko'rdim. Shu tushimni ta'birini hech o'ylab oxiriga yeta olmayapman. Shuni sizdan sizga aytib bersam, siz menga bir maslahat bersiz" deb so'rabdi. Donishmand chol aytibdi, "Qanday tush ko'rding o'g'lim?" degan ekan, shunda haligi yigit, "Tushimda bu olamdan o'tib ketgan otamni ko'rdim. Juda ham bir haligi besaram jon. Nimadandir xafa holda ko'rindi ota. Shunga nima qilay? Nima qilishim kerak?" desa, "Ko'p shunaqa tushlarim kiryapti otam." Desa, "O'g'lim, shu umringda biror marta biror insonga yaxshilik qilganmisan? Ihson yoki bir yordam berganmisan?" desa, "Ey ota, o'zimni tirikchiligim zo'rg'a o'tadi-yu, qana qilib ihson beraman? Har kuni zo'rg'a ishlab topib, bola chaqam boqaman. Ihson qilishga imkonim ham yo'q, birovga yordam berishga bir holim ham yo'q" deb javob qaytaribdi. Shunda hali donishmand chol aytibdiki, "O'g'lim" debdi, "ihson qilish uchun faqat mablag' bo'lish shart emas. Boshqa tomonlama bo'lsa ham ihson qilsang, shu otangni ruhlari shod bo'ladi. Otangga shu savoblari oqib borib turadi. O'liklar jamoasida ham barchaligi shu o'tib ketgan insonlar bir-biri bilan yuradi. Kimdir farzandi orqasidan yaxshilik qilsa, shu o'liklar jamoasidagi mana bir-birini bilan yurganda xursand bo'ladi. Mana meni farzandim meni orqamdan yaxshi amallar qilyapti, ihsonlar qilyapti deb xursand bo'ladi. Sen ham shunaqa qilishing kerak" desa, hali bolani jahli chiqib, oxiri, "Sizdan men boshqa javob kutgandim. Meni eshasam bo'lmasa, o'zi bir kambag'al inson bo'lsam" deb jahlda shunday daryo bo'yida o'tirgan joyida hovuchida bir hovuch suvni olibdi, orqasiga qarab sepibdi. "Mana mendan shu suv otamga ehson bo'lsin" deb jahl bilan sepib hali joydan ketib yuboribdi. Donishmanddan o'zini yo'lda ketavergan hali yigit uyiga borib, yana kechasi bo'lganda tush ko'rgan. Tushda otasi juda ham xursand, xushchaqchaq, bir rozi holatda ko'ringan tushiga. Hali yigit hayron bo'lib, ertasi kuni yana daryo bo'yiga borib o'tiribdi. Donishmand cholni shu yerdan o'tishini kutib o'tirgan ekan, donishmand chol yana o'sha yerda paydo bo'libdi. "Ey ota, assalomu alaykum. Shunaqa kecha shunaqa tush ko'rdim mana. Otam juda ham bir xursand holda ko'rindi menga. Mendan rozi ekan. Nima qildimki men otam mendan xursand bo'ldi, rozi bo'ldi" desa, donishmand chol miyig'ida kulib, "Ey o'g'lim, kecha jahling chiqqanda kaftingda bir hovuch suvni olib orqangga sepgan eding, esingdami?" desa, "Ha, esimda" debdi. Shu vaqtda
kaftindagi suv to'kilgan joyda kichkinagina baliqchi daryodan chiqib qaytib daryoga tushganda qiynalib yotgan bo'lgandi. Shu sepgan suving baliqchiga alaykum assalom. Baliqchiga suving baliqchiga borib sepilib, baliqchi o'zidan kuch quvvat olib, mana yana daryoga qaytib shu suv bilan oqib tushib ketdi. Mana bir baliqchining hayotini qutqarib qolding. Bu ham juda ulug' savob bo'ladi. Mana savob qilish yo'llari juda ko'p bo'ladi o'g'lim. Shuning uchun otang xursand degan javobda aytgan ekan. Endi bu men hikoyani juda chiroyli gapirib bera olmadim. Bundan ko'pchilik ibrat olish kerak yozdilar. Nimagaki hayotda yaxshilik qilish juda oson. Savob olish juda ham osonizlar. Mayli azizlar, kuningiz xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin. Biz ham xudo xolasa ishni boshladik, ustalar mana kelyapti. Bizda lekin sovuq. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar hammalaringiz. Allohga monasi tomon bo'lsin. Videoni xudo xolasa yo'l loyihamizda yana bir yangiliklar bo'lsa qo'yib joylab boramiz. Xayr ya ihsonlarda, sadaqalarda faol bo'lasizlar. Endi xudo xolasa men dam oldim, endi sizga loyihaga qarab bakalashkalarni ko'tarib ketamiz endi azizlar boringlar chiqaring xudo xolasa. Duolaringiz bilan mana bugungi kunga bir ihson, xayrlaringiz bilan birinchi o'rinda o'zimiz uchun bir savoblar egasi bo'lishga harakat qilinglar azizlar. Endi video davomini ichkaridan ko'rsataman azizlar xudo xolasa. Azizlar mana xudo xolasa mana shu tomonda ishga turgasini endigi zatirkasi qoldi, silovlashlari qoldi xudo xolasa. Shu ishga turgan tugatganlarida istayotganini boshlab yubordik. Hojatxonani ham qilib yubordik azizlar. Endi havolar ham juda yaxshi bo'lmayapti, quyosh chiqmayapti. Quyosh chiqib turganda yaxshi bo'lardi. Mana bu tomonlar zatirkasi qo'ygan. Tashqari tomonlarda. Mana bu tomonda ham zatirkasi qolgan, keyin tagini mana qilib loy bilan urishib tekis qilib, xudo xolasa tagiga alohida rang beramiz. Eslaringizda bo'lsa, fundamentdagi pena blokka moslab kuydirib qo'yishganda bular. Biz pishirishdan qilganimiz hisobiga devor fundamentdan ozgina chiqib qolgan. Endi bugun ustalar kelib qolar degan umiddamiz. Endi soat 9 da kelib qolsa kerak, xudo xolasa. Zafarjon xormilar. Tepaga kelib olmayapsizlar-da, yo ko'rinyaptimi? U lampochkani o'rtaga kelib olmaysizlarmi tepaga? Zafarjon? Endi uni bittasi ko'chlarmi, klinikada baylab olish kerak-da, keyin birlar qiynalmaysizlar ish qilgani. Mana sizlar hozir birinchi xonamiz tugadi. Rekalari mana buna bo'lib mana qoqildi. Mana plastikka bemalol ko'taradi, mustahkam bo'lib. Mana o'rtadagisi nimaga hali? Plafon qo'yiladi, shu lampochkaga bu. Mana qilib rekan to'qishyapti azizlar. Bu xona ham bo'ldi Muzaffarjon. Bu xona ham bo'ldi azizlar. Ikkita xona bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa bugun agar koridor bilan narigi xona bo'lsa, shpaklovkalarni ustalarimiz boshlaydi nasib qilsa. Mana hozircha shu yangiliklar azizlar. Zafarjon, endi bolalar kelsa, atkosni olgandan keyin bir qator uburka qolar ekanmiz o'zimizga. Toza qilaylik. Yengilgina ishlaysizlar-da. Oyoqda nima qilmaydi? Azizlar, kim mana bu eshiklarda kimdir o'rtaga qo'yibdi, chekkaga qo'yish kerak, ichkariga ochilar ekan, tashqariga ochilish kerak deb aytibdilar. Azizlar, eshiklar xohlagan tomoningizga ochiladi. Hozir bu eshiklarga umuman parda ilinmaydi. O'zi bu eshiklar yangi chiqqan mana, yangi chiqqanligi uslubda qo'yilyapti. Kelgan oldingi vaqtlarga o'xshab eshiklar tepasiga, eshiklarni yoniga parda ilinmay qo'ygansizlar. Endi bilmadim qayerlardadir yana bir eshiklarga parda ilayotgandir, lekin yangi uylarga umuman eshiklarga parda ilinmaydi azizlar. Eshikni chekkaga qo'ymaganimiz sababi buni chekkasidaligi o'zini ham deyilmasi plintusi yo'q azizlar. Atkos o'rtasiga qo'yiladigan eshiklar bular.
Bunu şimdi içkeriye açkenimizde nimasiyem bemalol kelganda adam içkeriye açıp kirib ketaveradi, qiynalmaydi. Eshikni içkeriye açıp kirib kiradi, bemalol qiynalmaydi. Buni orqasida hech narsa yo'q bo'lsa mana. Tashqariga koridorga açkende koridorga açkende sal noqulay bo'ladi. Hamma ham deb o'ylab ko'rsa, o'zining eshigi tashqariga ochilsa, birinchi o'rinda kirish qiyin bo'ladi azizlar. Bu hozir keladi-da eshikni ochib kirib ketaveradi ichkariga. Endi tashqariga ochilgan eshikni ichkariga kirish sal noqulay bo'ladi. To'xtalib qoladi odam kelgan vaqtda. Bu eshiklarda atrofida plintusi yo'q. Shuning uchun atkosni o'rtasiga qo'yilgan. Atkos olinmasa bo'lmaydi. Agar chekkaga qo'yilganda bu yor eshik bilan eshikni kesakisi bilan devorda oralig'idagi bo'lgan narsa yorilib chizig'i chiqib qolib turardi azizlar. Shunaqa eshiklarga parda ilinmaydi. Kimdir parda ilinadimi degan insonlarga shu javobimiz. Hozirgi vaqtda faqat shu romlarga parda ilib qo'yibdi mana. Endi kuxnaga menimcha jali yuziga qilib qo'ysa ham bo'lursa kerak. Agar pokizroq turadi, xushamroq bo'ladi. Azizlar shu mana hozircha xudo xolasa ustalar kelsa nasib qilsa sizlarga yana bo'layotgan ishlarni ko'rsatib boramiz. Agar havo yaxshi bo'lganda 3 kun vaqtimiz to'g'risi ustalar ham sovuqda ozgina bo'lsa ham qiynalyapti-da endi hali ustalar ham og'ir. Sovuqda sal ish qilish ham qiyin-ku baribir. Mana batlarni kecha borka qilib tozalab qo'ydik. Endi urekani bolalar ishlatishyapti. Madam jon endi nimaga ketgan? Stal bo'lgani ketgan. Endi xudo xolasa bugun bo'lib qolsa yaxshi bo'lardi. Mayli azizlar, xudo xolasa bolalar kelsa kechroqqa chiroyli qilib sizlarni biraligi xursand qiladigan videolarni joylab qo'yamiz. Azizlar, mana shalanda dars talabalarimiz ham yetib keldi, Allohga shukr. Mana madamnikis qayerda ekan? Madamnikis ishda shukr. Ha. Mana talabalarimiz. Yo'q, to'xtang, hozir madamnikis kelsin, polvonim. Aka, assalomu alaykum. Qormanglar. Madamnik ham kelyaptimi? Bo'ldi aka, shu joyga tushiramiz-da, endi buni o'zlaringiz bilasizlar-ku, qayerga tushib berishdi. Ha, hozir kiran keladi. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uka, yaxshimisiz, yaxshi kelyapsizmi? Aka, assalomu alaykum. Charchamayman. Qanday? Yaxshi. Rahmat, shu mahallaga mana endi aka to'k kelar ekan. Odamlarni bir duosini olasizlar, xudo xolasa. Shu uyni mana quryapti sahroning o'rtasiga. Shu Hasan Husanlar sabab qarang, svetlar ham kelyapti aka. Hasanmi? Yo'q. Ali bobo, oddiy jurnalist bo'lgan bo'lamiz. Faqat ular kezib, boshqa qilib, bizni olib yuramiz. Biz asosan ishimiz bolajonlar sharaf bo'lib, rahbarlar kichkina yordamchisi bo'ladi. Bizga shunaqa ish yuklab kelgan. Sahroga kelib, ijara. Faqat qilib quryapmiz. Bu qop chiqdi mana. Ha, bu qop chiqdi, bir asosini qara. Bir 10 kun endi shunday bitib qoladi, to'g'ri. Ali, siz gaplashgan to'g'ris, to'g'ri, prorab bo'ladi. Meni yordamchi. Men batta mashina. Hozir tushirib qo'yib bo'lsam aka, kim bilur, abi tayyor ekan, ha? Endi kech bo'lsa ham endi mayli, endi ovqatdan olasizlar, o'zi abi vaqt o'tib ketdi-yu. Xudo xolasa, mayli. Shunda qani kiran kelsin, to'g'ri? Nima bo'ldi? Salom bormi? Ha, bor, kiringlar, bir kirib ko'rib chiqoringlar. Azizlar, kiranim keldi. Polvon, siz o'chi kiyib o'tiringda. Mana Allohga shukr. Azizlar, bu mahallaga shu bolajonlarimiz sabab endi bir yorug'lik keladi-da. Madaminjonni Alloh rozi bo'lsin. Hokimiyatga shu elektrosvetga yugurib-yugurib talashib tortishib yurib bo'lsa ham mana shu narsani mana uddasidan chiqdi. Allohga shukr. Shu ukamizga ham duo qilasizlar. Hozir ham xudo xolasi hozir yo'lda kelyapti. O'zi ham yetib keladi hozir. Polvon, siz o'tirib tursangiz-da. Chekiroq, u mashina nima qilmasin? Ukajon, aka tushirib qo'yaramiz, a? Uzoq emasmi, ayt? Yo'q, yerda bor, yana texnika tortadi. Tortib joyga qo'yishimizga. Ha. Bo'lsa mana shu juda yaqinroq tushirib qo'yaylik endi. Bo'laradi. Uyga yaqiniga deyapsizmi? Ha, yo'q, mana endi yoqqa-da, mana. Qarama, qarama, qarama.
Uzaklaşıp gitse ki yerde ikiyken maşını yapıp yana uzaklaşıp durmazsın. Yok yok, onu demez o değil mi? Demek ki traktör tortular, köyümüzde de tortular. Ha, traktör tortu çukurga çürük koyulur orada. Traktör mesela böyle çukur çığırdı ama şehirde tortular. Demek ki koyduk çanak yok koyduk. Ha, bu oldu, bu oldu olsun. Siz Tamerle Bey, ince kip durun istedim. Bari, çıkan kip oturup durun. Köşe var. Al baba. Bizi azlarımız yemene, züle kötü yengili, kursançlıyım en azlar, kudu kalası. Azlar bu maşinelerde her bir tanesi 1.300.000 so'mdan hizmet olayaptı. Zorga topdik. Bekorga kelmayapti orası yani. Çünkü biz sizlerde yasaya çakırağımızda bana şuna kadar istalbalarga, töklerge, kana kadar şu mahallelerge, üyüge, ihsanlarız bilen, zakatlarız bilen, yordam verseleriz sizlerge sadakayı cariye buladı azlar. Şalandaniyem zorga topdum adamın canım, 1.300.000 so'mga. Kiran diye 1.300.000 so'mga gaplashib olib keltirdim anasizlar. Endi hamma narsaga to'g'risi mablag' qata qalib qolyapti. Nega qilamiz? Sababi Allohga tavakkal qilganmiz. Alloh bizni hech qachon yolg'izlatib qo'ymaydi. Shu yerda bitiramiz. Faqat biz imkon borida hissamizni qo'shib qolsak, bu juda ulug' bo'ladi azizlar. Mana mashq talabalar mana ko'ryapsizlarmi? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita dona. Buni qayerdadir ko'milgan ekan, shuni hokimiyat ruxsat berdi. Kerak emas joyga qo'yilgan ekan, buni Madaminjon borib chiqartirib, yuklatib, kim yoqqa olib kelyapti. Tayyor olib kelgan yo'q, buni sug'urib olib keltiryapti bu yoqqa. Azla mana madan akam o'zi ham keldi mana. Aka charchamadingizmi? Kuch quvvat bersin, uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar salomatlik, tinchlik, omonlik barchalaringizga deymiz. Alloh o'zi kuch beradi. Ilohim, aka mana borlaringizga shukr mana qalaydi. Bitta narsaga men hayron qolyapman. Shu madaminjonni ham duo qilasiz haqlariga. Hoji otam bor, hoji onamlar bor, onalari bor, dadalar hayot. Umrlar uzoq bo'lsin. Bilasizlarmi, yugurib yulib yelgani bu birinchi o'rinda ota-onasiga bir juda ham bir savoblar oqib borib turadi. Keyin aka rasa xursand bo'lgan sababi shu Hasan Husanlar sabab shu mahallaga to'k kelyapti-da. Endi buni yaxshi tomoni aka shu uyga kim hissasini qo'shgan bo'lsa, endi yana qo'shib qolsa agar bilasizmi aka, baytdan chiqqan nafaqat Hasan Husan, bu mahalladan chiqqan kitob o'qigan, imom qori bo'lgan, olim bo'lgan insonlarni savobi shu insonlarga yetib borib turadi aka. Inshaalloh. Hali ham vaqt bor aka. Xudo xolasi. Bitgan yo'q uyimiz. Qadrdonlar mana. Ha, hali haqiqatan hali vaqt bor deydi-ku. Bekorga emas, buni aytib o'tish ketganimiz sababki, haqiqatan har bitta inson nima qo'lidan kelgancha qanchalik ihsoni bo'ladi. Ihsonni katta kichigi bo'lmaydi qadrdonlar. Bu men buncha beralaman, buncha beralman, uyaladiganlarimiz chiqib qoladi. Endi undan hech kim uyalmasin. Chunki ihson ihson deyiladi. Endi azizlar bir narsani to'g'risini aytib o'tib ketishimiz kerak. Hokimiyatga borib, Madaminjon mana shu fikrlarni, palasalarni to'g'risi hokimiyatga rahmat, lekin talashib tortishib yurib keldi. Haqiqatni gapirish kerak. Endi bu bor narsa. Elektrosetka Madaminjon mana 4 kundan beri yugurib borib keladi azizlar. Bu talabalarni ham bir cho'l joylardan, kranlarda borib olib keltirdi, sug'urtirib olib keltirdi. Elektroset bilan ham to'g'risi Sammanga bordi, lekin mana oxiri til topishdi. Ularga ham rahmat, lekin tortishuv yaxshi narsa. Bu yaxshilik dalolati deyiladimi? Lekin bu yerda asosan Madaminjonni xizmatlari juda katta. Ilohim uzoq bo'lsin. Rahmat sizga, mingdan-ming rahmat. Sababki Bolajon dunyosi xayriya fondi mana rahbari deymiz. Hech vaqt rahbarman deb
biz onu kurtarmaktan yani joyu yok. Bunu tan alış bile. Lekin keçe, kündüz, maç telefonda bulup, yoksa topla, borca kılı hareket kılıyız. Homilerimiz çıkardı, uzun aydadı, çürüntürer, aynen kılıp. Bat kez Aytepan'ım, anca çarçabam kaldı. Boşlar üçe gün günü yap burada. Lekin şu hakemiz yan dua kılasılar. Bence kadırdı onlar gel. Çünkü kısa koşurken hakikeler diyen dua kılıyız. Sebep şu insanlar bari ki şu çali buluyor. Doğru hakem. İnsan, insan gekiler geliyor. Lekin aka bugün juda ham bizga xursandchilik bo'ldi. Madam aka o'z turkunday bir diqqat qilib yugur yuribdi. Shu akamni qachon xursand qilar ekan mana. Rosa bo'ldi. Qarang, juda ham bir ikki kunda ko'mib tayyorlab, joyiga nima qilishi bersa, to'k kelib qolsa shu bilan keyin qishin yozim bu oila ham qiynalmaydi. Keyin yana bitta niyatim, xudo xolasa hokimiyatga borib bir yana niyat, bu niyat akamga ham aytganman. Bu ko'chaning nomini egizaklar orzusi deb qo'yaman deyapman. Rahmat bor sizga. Shundayki, men madam inobat bo'lsin degan deyotdim. Chiroq olib kelganiga. Egizaklar orzusi deb turib, ko'chasi deb nom qo'yamiz degan niyatda. Xudo xolasa, xudo xolasa. Xudo xolasa harakat qilamiz, iltimos qilamiz, xalqga kelamiz. Qadirdonlar men bor uzr, endi shunday tushuntirib qo'ysak, bular ham choy ichgan yo'q. İltimos bo'linglar, iltimos bo'linglar deb. Egizaklar orzusi Saxovat ko'chasi deb yozib qo'ysangiz, Saxovat besha hamma asoratimizga tegadi. Egizaklar orzusi Saxovat ko'chasi. Hozir bitta yozamiz, broshura qilamiz. Keyin olib borib, o'zlaringiz ko'rsatib, mana qarang. Bo'ldi, kerak. Imkon qadar harakat qilib bo'lsa, olib kelib, o'shini o'zimiz nima deb duvorga qoqib ketamiz. Ha, zo'r bo'ladi, keyin shunaqa. Birinchisi, sog' bo'linglar, xonadonni kuzatib borasizlar. Madam aka, mana bu tushirib qo'yish yuribdi-da. Mana lekin juda zo'r ish qildingiz. Aka, endi bitta narsasi, madam aka. Ovozini eshitdingiz, aka, bildingiz. Ha, shuni ham aytdim, lekin o'zi aytib o'tib ketding. Bitta nimani o'zi kranti o'zini 1 million 300 ming. Kamazni ham 1 million 300 ming. Kamazni ham yolg'on bo'lsa 4 kun oqtarib, oxiri qarshiga borib, mana Adamjon degan ukamiz, Azimjon ukamiz, Azimjon bilan iltimos qilib tushuntirib, oxiriki 1 million 800 yo'da aka, shunaqa vaziyatda biz mana ehsonga uy solinyapti, ikkita yetim bolalarimiz bor edi, shular uchun ham qilib bering desam, oxiri bu to'nsam 1 million kran qanchaga deyapti, 1 million 300 so'm, 1 million 300 ga olib borib beraman mana dedi. Alloh rozi bo'lsin, bu ukalarimizni ham akalarimizni ham kranchi akalarimizni ham duo qilib qo'yasizlar, sababki ozgina o'zi ham hissasini qo'shib ketishdi. Endi imkon darajasida bular ham ehsonni qo'shyaptida madam aka, boshqa insonlarga qimmatroq boradi bu yoqqa, orzuroq kelyapti, bu ham ehson. Yo'q, ehson qilishi o'zlarining xohlasi. Alloh rozi bo'lsin. Azizlar, shuning uchun barcha qadrdonlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Sababki, sizlarning yuzlaringda hamisha tabassum borki, biz xursandmiz. Sizlar bilan birgalikda. Xohlasi. Endi bizga ozgina hissalaringiz qo'shib yordam berib yuborsangiz, ya'ni ozgina ishimiz qoldi, xudo xohlasa. Bu iltimos. Iltimos sizga qo'llaringizdan kelgan. Alaykum assalom. Mana kelish. Mana Asad Bey bilan mana Dilaf sinimiz o'zi ham mana qozon ko'tarib kelyapti, mana hozir shopirlarga to'g'risi soat 3 bo'lyapti hozir. Soat 3 bo'ldi. Madamdagi o'sha men ham hazirgan qilgani yo'q, abitam qilgani yo'q aka. Kelgan madamdagi mana Akmaljon bilan Akmaljondan rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shu besh boladagi mana prorabimiz, bizi bolajon dunyosi xayriya fondini mana madam aka bilan o'xshagan yordamchisi. Bular mani juda ham bir haligi chaqqon yordamchilarimda. 9 million 700 ming so'm ehson qutilaridan pul olib, sanashib Dilyor Bey bilan Muruvvat TV kanali admini bilan. Mana 5244 bizi uy loyihamiz uchun Nazar va Turdixonni kartasiga o'tkazib qo'yibdi. Alloh rozi bo'lsin. Endi azizlar, qaranglar, men ko'p aytyapman. Telegramda bolajon dunyosi xayriya fondi deb yozsalar lotinchasiga, shu hisobotni mana joylab qo'yganmiz. Ko'rib boradi. Ko'rib boradi azizlar, qayerdan kelyapti, qancha pul kelyapti. Mana azizlar, duo qilasizlar Akmaljon deyam ki, barcha shu ehson qutilarimizga hissa qo'shgan insonlar deyam. Rahmat. Shu ehson qilgan o'sha insonlar mana o'sha qutining ichidan chiqib ketgan talab niyat qilsak, ko'ryapsiz mana. Duo qilamiz. Alloh rozi bo'lsin. Akmal aka meni ko'rib turgan bo'lsangiz, Dilyor Bey meni ko'rib turgan bo'lsangiz, Alloh rozi bo'lsin. Salom aytib qo'ying do'stingizga. Qo'llaringa ming shukr deymiz. Sababki shunday mehribon insonlar bor ekan, xudo xolasa yaxshilik sari charchamaymiz. Xudo xolasa. Azizlar, endi boshladik. Mayli, sog' bo'lasizlar. Azizlar, juda ham xursand bo'ldik. Sog' bo'lasiz, salomat bo'linglar iloyim. Sizlar bilan birga ekanligimizdan juda xursandmiz.
Hazır etkimizde ki mene körüyapsızlamazlar. Farg'onada ham qancha-qancha insonlar o'zi bilmagan holda shu Hasan Husanlar loyihasiga hissasini qo'shib qolyapti. Aslida men bir narsani aytaman. Oxiratda Xudo xolasa men o'zim ham shu bolajonlarimiz ham Allohni o'zi ham sizlarga shunaqa bir guvohlik beradiki, hattoki bilmasdan turib qilgan qancha-qancha savoblarimiz bor, savob amallarimiz bor. Bularni ajrini mukofotini ulug' qilib beradi. Xudo xolasa jannatlari bilan siylasin. Shunaqa azizlar. Bilmasdan turib qilgan qancha-qancha savoblarimiz bor. Farg'onalik shu ihson qutiga ihson qilgan barcha insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Sol xizmat qilyapti. Bir aytayapman, misol elektr tarmoqlari korxonasini dispetcherlari bo'ladi. Mana bosh dispetcher. O'zimiz aytayapman, kelib aka tezlar kiraysin bo'ldi dedi. Borib hammasini registratsiya deydi, alimaya qilib turib, men bilalar chiqib, bolalarni hammasini aytib ketdi. Akajon Alloh rozi bo'lsin, qarang. Juda katta bir savobga mana qo'l urdingizda. Hasan Husan nafaqat baytdagi mahalladagi insonlarda yosh ulug'lar bo'ladi, bemorlar bo'ladi aka. Bu siz olib kelgan narsangizdan bular faqat hali foyda ko'radi. Foydalansin. Xudo xolasa. Umrlar uzoq bo'lsin iloyim. Rahmat. Charchamaylar, kuch qo'yinglar. Azizlar, shu akalarimizni duo qilasizlar mana. Bolalarimiz bormaydi mana. Elektrosetda ishlaydi u bolalarimiz ham, madamlarga. Elektrosetda ishlaydigan bolalarimiz mana. Kim chiqar yoki? Gapirishni hojati yo'q. Menga bitta duo qildirib, rozi rizochilik bilan dedi-yu, pulni sanab qo'lingizga tutqazsam, bo'ldi. Pulni berib qo'ya. Ay, ay, endi baribir bu hisobli do'st aylanmadi. Sizlar xijolat bo'lyapti mana. Kranch akamizga berasiz aka endi. Men akamga hozir 1 million 200 beramiz. Sabab kecha 100 ming berganman. Kranchiga 1 million 300 ming beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Madamlarga men olasiz mana pachkasi bilan. Mashindan mana bor pulimiz shu qoldi, bor yo'g'i 10 ming talik zama. O'shancha Akmaljon chiqarib yubordim madamlarga bugun mana hozir azizlar. Boriga shukr, boriga shukr. Xo'p, qarang-da. 25 bo'ladi, to'g'rimi? Endi qolganini ham sanab bering, qancha qoldi aka? Hozir. Cho'ntagimga solaman. Cho'ntagimga solaman. Mana 100 mingni ham qo'shib yuboring mana. Xo'p, bir. 4 million 700 ming pulimiz qoldi. Rahmat. Endi sizga rosa zo'r yangilik bor yana. Bilasizmi adamlarga? Men bir aytdim-ku, balki bizga ishonch onchalik bildirmayotgandir hali bizi yaqinlarimiz deb. Mana musofirdagilarimizning ihsoni ko'payib qoldi aka. Deb borlaringizga shukr, Alloh rozi bo'lsin. Musofirdagilarimiz Alloh rozi bo'lsin. Bilol bey Asadullah o'g'liga mana kecha 3600 rubl. Kecha 3600 rubl. Bu juda katta nima aka? Kimni qilgan ihson qiyin bo'lsa. Barcha ehsonchilar, barcha qo'llab turgan aka-uka, opa-singil, yori birodarlarim, do'stlarim, qadrdonlarim, barchalaringdan Alloh rozi. Endi Nazar va Turdixon uskartimizga mana kecha Gulmira opam obunachimiz bor bilasiz, Farg'onada. 100 ming ehson qildi, dugona 8 ming ehson qildi, yana 20 ming, 50 ming qilib mana azizlar, men juda xursand bo'ldim to'g'risi. Bizga ishonch bildirib, mana ehson qilyapsizlar azizlar. Ehsonlaringiz doim haligi joyiga boradi. Sababi endi biz Alloh taolaga bir shukr qilamizki shu ishlarda sizlarga bir elchi bo'lib, dalolatchi bo'lib yurganimizga. Endi bemor bolajonlarimiz ham borasizlar. O'shaning uchun doim bizni qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Bu xursandchilik. Sog' bo'linglar. O'zgarda aka mana ehsonlar tushib ko'p yaxshi bo'ladi. Mana aka sog' bo'linglar. Siz berib qo'yasiz, madam aka? Bo'ldi, men hozir
Men azizlar, juda ham xursand bo'ldim sizlardan. Haqiqatan ehsonlarimiz ham ko'payib qoldi. Bu yaxshilikki albatta. Nimaga? Ko'plab insonlar o'ziga mana savob egasi bo'ldi. Juda xursand bo'lamiz albatta. Savob bo'lasan bo'lasizlar. Izlamaydi dema har kun yodimdasan. İzlemesem rancıp yürüme canımdasan. Bir adetim kararım yok işimde. Lekin doğru dostum hazır yanımdasan. Dostum dedim dünya deyme bari sarap. Dost ilmeydi bilse şeninge bir şeref. Sen bulmasan kalır men min yalgız sırap. Menin dostum, menin dostum. Dostum dedim dünya deme bari sarap. Dost ölmeydi bilse şeninge bir şeref. Sen bulmasan kalır men min yalgız sırap. Menin dostum, menin dostum. G'amgin bo'lsam suyanch tog'im bo'lgan o'zing. Yelkam qoqib dildan so'zlar aytgan o'zing. Yaxshi bo'lib ketar bunga yetar ko'zing. Qaro kunda qadrlagan eng yaqin do'st. Qo'rqma do'stim boylik dunyo topilar. Ko'ngil sinsa hamma eshik yopilar. Yaxshi so'zdek yuraklardan topilar. Mening do'stim, mening do'stim. Do'stim dedim dunyo deyma bari sarob. Do'st ilmaydi bilsa shaninga bir sharaf. Sen bo'lmasang qolar men min yolg'iz sirab. Mening do'stim, mening do'stim. Kunda qiynalmasdan xizmat qilding. Sal o'zimdan ketgan kunda hazil bildim. Yaxshi yomon kunlarimda birga bo'lding. Ardog'imda ardoqlagan eng yaqin do'st. Do'stim dedim dunyo deyma bari sarob. Do'st ilmaydi bilsa shaninga bir sharaf. Sen bo'lmasang qolar men min yolg'iz sirab. Mening do'stim, mening do'stim. Do'stim dedim dunyo deyma bari sarob. Do'st ilmaydi bilsa shaninga bir sharaf. Sen bo'lmasang qolar men min yolg'iz sirab. Mening do'stim.